Assalomu alaykum, bizni onlayn darslarimizni kuzatib borayotgan aziz abituriyentlar hamda o'quvchilarimiz, bugun sizlarga juda bir antiqa uslubda, ya'ni xaritalar bilan ishlashni sizga yaqindan o'rgatib boramiz. Demak, siz xaritalar bilan ishlashda, umuman tomonlar bilan ishlashda ko'p xatoliklarga yo'l qo'yyapsiz. Masalan, janubi-sharqiy yoki bo'lmasa shimoli-sharqiy degan taraflarni xaritadan bilolmayapsizlar. Demak, aynan shuni biz video dersimiz yordamida qisqa qilib o'rgatmoqchimiz. Demak, xaritalar hamisha umuman jahon siyosiy xaritasi bo'ladimi yoki O'zbekiston siyosiy xaritasi bo'ladimi yoki bo'lmasa tarixiy xaritalar bo'ladimi? Bunda tomonlarni mana shunday aniqlaymiz. Demak, bizga xaritaga nisbatan tepa qismimiz, ya'ni shimol hisoblanadi. Shimol deb nomlanadi. Unga qarama qarshi taraf esa janub. Janub. Janub deyiladi. Bu yerda parallel ravishda, endi bu yerda esa sharq. Sharq. Mana bu tarafimiz esa g'arb deyiladi. G'arb. Aynan mana shu so'zlarni ishlatishda, masalan, Sharqiy Afrika davlatlari yoki bo'lmasa Sharqiy Osiyo davlatlari yoki bo'lmasa G'arbiy Yevropa davlatlari deb tarixda ko'p jumlalar qaytariladi. Aynan shuni anglash uchun biron bir mamlakat yoki bo'lmasa biron bir qit'aga nisbatan aytiladi. Masalan, Yevropa qit'asi deb olinadigan bo'lsa, G'arbiy tarafi, ya'ni mana bu xaritaga nisbatan G'arbiy tarafi G'arbiy Yevropa mamlakatlari deyiladi. Aynan esa mana bu joy esa markaz hisoblanadi. Aynan mana shu joylarda joylashgan davlatlari markaziy davlatlar hisoblanadi. Keyinchalik biz yana bir tushunchalarimiz borki, janubi-sharqiy qayer? Demak, janubi-sharqiy yoki bo'lmasa shimoli-sharqiy taraflar deb nomlangan joylarimiz aynan mamlakatga nisbatan mana bu joyda joylashgan, ya'ni shimoli sharqiy shimoli sharqiy davlatlar deb yuritiladi. Aynan mana shu joyda joylashganlarimizda shimoli sharqiy davlatlar deb nomlanadi. Mana bu joyga nisbatan joylashgan davlatlar esa janubi sharqiy davlatlar deyiladi. Birinchi yoki hudud yoki bo'lmasa viloyat yoki tumanga nisbatan o'sha janubiy sharqiy tuman deb yuritilishi mumkin. Bu ya'ni g'arbga nisbatan tarafimiz esa janubi g'arbiy deb yuritiladi. Janubi g'arbiy. Shimolga g'arbning shimolga nisbatan joylashgan joylari esa shimoli g'arbiy deb yuritiladi va bunga aynan mana shu xaritamizni olgan bo'lsangiz, bunga biron bir hududni qo'yishingiz mumkin. Masalan, olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekistonni aynan mana shu tomonlarga tashlab o'rganishingiz mumkin. Masalan, O'zbekistonni tashlaydigan bo'lsak, bu yerda markaziy qismlariga kiradi qayerlar? Samarqand hududlari. Sizga keltirgan holda aynan mana shu taraflarni yodlab olishingiz kerak va bu sizga juda ham kerakli ma'lumotlar. Buni biron bir daftaringizga yozib yodlashingizni iltimos qilib so'ragan bo'lardi. Ya'ni bu yordamchi manba. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizning kanalimizga obuna bo'lasiz va keyingi agar o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Xayr.